Assalomu alaykum. Ushbu darsimizda multi-table inserts haqida gaplashamiz. Multi-table inserts deganda insert all hamda insert first buyruqlari orqali jadval yoki jadvallarga ma'lumotlarni yozish tushuniladi. Bitta yangi jadval yasaylik. Create table deb yozamiz. Jadvalimizga nom beriladi. Create table degani jadval yasadigan. Undan keyin ustunlarni nomini yozishimiz kerak. Bu haqda ma'lumotlar ombori haqida ilk tasavvur degan turkun darsimizda ham gaplashgandik. Shaharda nomi tipi varchar 2 bo'lsin, uzunligi maksimum 13 bo'lsin, not null bo'lsin. Ya'ni bunga ma'lumot yozmaslikda iloji bo'lmasin. Doim buning ichida ma'lumot yozilishi kerak. Keyingi ustunimizning nomi simple date. Bu date tipli ma'lumot turi bo'ladi. Bu ham not null bo'ladi. Bunga ham albatta ma'lumot yozish kerak bu ustunga. Keyingi ustunimizning nomi mention bo'ladi. Varchar 2 tipli bo'ladi. Maksimum uzunligi 10 bo'lsin. Bundan keyingisi value bo'ladi. Bunga number turli ma'lumot yoziladi. Raqam yozamiz, ya'ni umumiy 3 xonadan iborat bo'ladi. Uni bittasi kasr qismi shu ajratiladi. Ya'ni control enter da bossak, table comfort test created deyapti. Ya'ni comfort test degan jadvalimiz yasaldi. Endi insert all o'rganamiz. Uning uchun ushbu buyruqdan foydalanamiz. Ushbu yasalgan so'rovimizni tushunish uchun avvalambor oxiridagi select so'rovini yurgizib ko'raylik. Alohida qilib buni belgilab olib, control enter da bosaman. Hammasi bo'lib to'y qator narsa chiqadi ekan. Kelib chiqqan natijani insert all degan buyruq orqali comfort test jadvaliga yozyapmiz. Yozayotgan vaqtimizda biz city sample date measure value degan ustunlariga ushbu so'rovimizdan kelib chiqayotgan mana bu citylar sample datelar deb yozyapmiz. Measure degan ustuniga nun degan string de, ya'ni varchar 2 tipli qiymat yozib bo'lganimizdan keyingi ustuniga value degan ustuniga nundan kelib chiqayotgan qiymatlar deb yozyapmiz. Nundan kelib chiqayotgan qiymatlar. Insert all deb turib bir necha marta insert qilib yuborish mumkinda. Into deb yana comfort testni o'zi yozyapmiz. Bu yerda istasangiz boshqacha dal nomini ham yozishimiz mumkin. Keyingi misolimizda ko'ramiz buni ham xohlasa. Yozayotgan vaqtimizda city ustuniga tushgan natijalarni yozdik. Undan keyin sample date ustuniga tushgan natijalarni comfort testda sample date degan ustuniga mana values qilib yozyapmiz. Mana sample datelar kelib tushadi. Undan keyin midnight deb alohida bitta so'z yozdik o'zimiz. Mana apostrof yozganmiz. Midnight degan so'z yoziladi. Undan keyin midnightdan kelib chiqayotgan qiymatlar yoziladi. Xuddi shunga o'xshab yana bir marta comfort testni o'ziga city sample date measure value degan ustunlarga qiymat yozib olyapmiz. Cityga city deb yozyapmiz, ya'ni kelib chiqayotgan cityda sample datega ham shu sample date o'zini yozyapmiz. Measure degan ustuniga precip deb yozdik. Undan keyin precipitationdan kelib chiqayotgan qiymatlarni yozyapmiz. Hozir ayni vaqtda comfort test degan jadvalni yasab olganimiz uchun ichida hech qanaqangi ma'lumot yo'q. Buni hozir amalda sinab ko'rishimiz mumkin. Mana jadvalimizni ichini ko'rsak, bo'm-bo'sh, bir qator ma'lumot yo'q. Endi tepadagi so'rovimizni ustiga kelib, mana control enter deb bitta bossam, 12 qator qo'shildi deyapti. Endi boshqatdan comfort testni ichini ko'radigan bo'lsam, haqiqatdan ham 12 qator ma'lumot bor bu yerda. Ko'rsak, mana bu so'rovimizdan kelib chiqayotgan 4 qator natija yozildi. Bu so'rovimizdan ham natija kelib chiqarib, buni pin qilib qo'yamiz. Bundan kelib chiqayotgan natijalarni ikki so'rovimda sizlarga tushuntirish osonroq bo'lishi uchun buni olib qo'yib turaman teparoqqa. Mana bu ko'rikdan kelib chiqayotgan natija o'zi 4 qator narsa chiqqan bundan. Lekin bizni jadvalimizga 12 qator narsa yozildi. Into comfort test deb 3 marta yozgan bo'lganligimiz uchun 4 kali 3 12 bo'lib 12 qator narsa yozildi bir yozishda. Sample dateiga ham 21 mart 2015 yil yozilibdi. Keyin nun yozilibdi. Sababi mana bu joyga biz nun deb yozgan deb o'zimiz ko'rsatib qo'yganmiz. 4 marta nun deb yozilgandan keyin e'tibor bersanglar 21 mart, 22 iyun, 23 sentyabr 22 dekabr qaytarilyapti. Lekin measure degan joyga midnight deb yozildi. Sababi biz mana ikki midnight deb yozgan ekanmiz o'zimiz. Undan keyin mana bu joydan kelib chiqayotgan midnight qiymatlarini -1 2 66 17 82 16 -1 2 larda mana shu joyga yozib qo'ydi. Mana -1 2 66 17 82 6 -1 2. Undan keyingisiga ham xuddi shunga o'xshab 4 4 1 3 0 3 9 larda precipitation dan ustunidan olib kelib qo'ydi. Measure degan ustuniga precip deb yozdi chunki biz mana bu joyda precip deb ko'rsatganmiz. City bilan sample datelar mana shu so'rovda qanday bo'lib kelib chiqqan bo'lsa, xuddi shundayligicha yozilaverdi. Mana bu so'rovdan kelib chiqqan natijalar yozildi unga.
Şu uzun soruldu. Insert all orkali 10 kine katarda uzun çıxarıp koyduk. Naşıların hamasını tanılıp F5 kine okuyasını bozsam. For rows insert etib 3 mertte aytdı. Endi comfort test içindeki malumatları görürüm bu sek. Avvalgi soruldan değerli bir xil çıxdım. 12 katarda toluq görürüm bu sek. Oldingi rasmga olganimiz bilan boshqa narsalar haqida xudo xohlasa keyingi darsimizda batafsilroq gaplashishga harakat qilamiz. Ungacha esa xayr, salomat bo'linglar.